assalomu alaykum barchangizga bugun sizlar bilan men instagramdan obunachi ko'paytirishni o'rgataman buning uchun bizga google chrome va instagram kerak bo'ladi birinchi biz instagramdan obunachimizni ko'rib olamiz instagramga kiramiz mana hali yangi akkauntim bitta obunachi bor hozir ko'ramiz shuni instagramdan bitta shartlari bor o'zlarining o'zingizni главныйga rasm qo'yishingiz va biz bir bir soatdan keyin mana shu ishni odam ko'paytirishini qilishingiz kerak aytgancha o'zingiz ham rasm qo'yishingiz kerak istoрияngizga unda bizga google chrome kerak bo'ladi google hromega kiramiz qidirish no, joyidan u joydan insta xili deb yozamiz insta insta hili insta xilini yozamiz va tepasida insta xilini bosamiz mana ko'rib turganingizda man, qizil rasmcha chiqding tepasida o'shani bosamiz birinchisi chiqadi bosa. mana bu tepadan yoki mana pastdagi taya ko'kdan bosib o'zingiz kiraverasiz tepadan kiraman bu yerga ismingizni yozasiz instagram ismingizni ko'rganingizdek bitta оbnovit qilamiz mana diyorchik lazizbek mehribon keldi mana o'zingiz ko'rib turganingizdek bu yerga hech qanaqa hech qanaqa programma ham kerak bo'lmadi hech qanaqa pulga ham sotib olmaysiz o'zingiz shaxsan google hlomdan bajarasiz videomiz oyimiz yoqqan bo'lsa bizning videoga albatta layk bosing bizni videolar hali instagram to'g'risida juda yam ko'p bo'ladi bizni kuzatishda davom eting